Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Savol: Mustaqillik o'zi nima? Jahldor buqa shu yerda. O'zbekiston xalq artisti Izro Malakov. Professional jurnalist Rafael Kalashnikov. Конечно, я узбек. Baxtiyor Ibragimov O'zbekistonni Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi doimiy vakili. Albatta, men bo'sh vaqtlarimda O'zbekiston Nyu-Yorkdagi konsul lavozimida ishlayman. Oxirgi 4 yil davomida faqat bo'shman. Amerikaliklardan ham intervyular suhbatlar olyapmiz. Faqat oldinga. Sog' bo'linglar. Piknik va futboldan iborat. Zo'r kayfiyatni sizlarga men mana shu ekran orqali berishga harakat qilaman. Ushbu videoni ko'rishni davom ettiramiz. Birinchi sentyabrni jumhuriyatimizda mustaqillik kuni umum xalq bayrami deb e'lon qilishni taklif qilaman. Amerika sehrli diyor. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Bugun biz barcha shtatlardan bizni vatandoshlarimizni taklif qilgan holda O'zbekistonni 30 yillik mustaqilligini shu yerda nishonlamoqdamiz. Ushbu marosim demak futboldan boshlanadi. Mana ko'rib turibsizlar, har ko'plab shtatlardan demak bizni vatandoshlarimiz tashkil qilishgan o'z futbol komandalari tashkil qilishgan va hozirda mana shu turnir boshlanadi. Keyin esa konsert programmasi va bayroq ko'tarish, O'zbekiston bayroq ko'tarish marosimi bu dunyoni moliyaviy poytaxti bo'lmiş Wall Street ko'chasida bo'ladi. Mehmonlarni mana ko'rib turibsizlar. Mehmonlar demak, Nyu-York shtatining demak kongressmenlari, senatorlari. Bizni elchimiz Izro Malakov mana ko'rib turibsizlar. O'zbekiston xalq artisti tanib qoldilar. Вот. Ko'rib turibsizlar, demak, bizning elchimiz Javlonnik Vahobov. Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekistondagi favqulodda holat elchisi, biz bosh konsulimiz, demak Komolik Ikromov, bizni demak konsulimiz Qahramonik Dolimov, mahalla USA, demak hamjamiyatining prezidenti Abdumalik, Birlashgan Millatlar Tashkilotida O'zbekistonni doimiy vakili Baxtiyor aka Ibragimov va mana Vyacheslav Shatokhin qolaversa bizi vatandaşlarımız, bizi en kozi korungan, demek Uzbekistan hamjamiyatini en kozi korungan şu vakillari, aynen Amerika Qo'shma Shtatlarida. Bugün de bana şu demek jarayonni sizlere ko'rsatib berishga harakat qilaman. Lekin ko'rsatishdan oldin sizga bir narsani aytmoqchi edim. Savol: Mustaqillik o'zi nima? Ba'zida mustaqillikni noto'g'ri qabul qilishadi, nima uchun? Chunki ha bu osmondan tushgan narsa deb o'ylashadi. Bu noto'g'ri. Shaxsan men uchun mustaqillik bu birinchi o'rinda erkinlik, ikkinchi o'rinda xohlagan davlatimda yashab o'qishim, uchinchisi esa bu so'z erkinligi. Mana shu narsa. Sizning shaxsiy fikringizga ko'ra mustaqillik o'zi bu nima? Agarda iloji bo'lsa, qisqacha tarzda ushbu videoni tagida izoh sifatida qoldirsangiz, sizdan juda ham minnatdor bo'lardim va ushbu videoni birgalikda tomosha qilishni davom ettiramiz. Kelishmasin joylarga turib, joylarga turib. Qaysi bir mustaqillik bayramimiz oshsiz o'tishi mumkin? Maqti Nyu-Yorkda. Farqi yo'q. Mana shu yerda Nyu-Yorkda biz demak mustaqillik bayramini nishonlashni davom etmoqdamiz va mana shunday osh tayyorlanmoqda. Navbat ko'rib turibsizlar, mana navbat, qatta navbat. Bu yerdan ham navbat kelib turibdi. Bu yerdan ham navbat, xuddi Germaniyada 37-yinchi yilda bepul pivo berilgandek. Hech qisi yo'q, lekin mana shunda mazali osh ekanki, shunday katta navbat turibdi. Ushbu bayram haqida videoni davom ettiramiz.
tashkiliy masala bugun aynan shunda qilingan. Bayram ikkita yo'nalishdan iborat. Demak, birinchisi bu yerda mana futbol, piknik ko'rib turganingizdek, mana osh demak suzildi va hamma mana shu ko'rib turgan odamlar hammasi O'zbekistondan. Mana bu yoqdan boshlaymiz-da. Mana bu yoqdan boshlanib hammasi Нью-Йорктегі, ва қалай берсі, Американы башқа штаттардан келген өзбекистанліклер. Мәне көріп тұрмызды, хаммасы. Демек, байрамны бірінші қысымы айна мана шында пикник ва футболдан ібарат. Икіншісі есі, демек, Манхэттенны маркезіде байрақ көтарыш. Хайран қамейлер, шүнчі көп өзбекистанлік бар екендіп, бұғалы ярымыны еммаз. Ва мана шында ойлави тарзда хазыр барча біз ватандошларымыз дам олишмоқда, чунки сабаб Ўзбекистон мустақиллигини байрами. Яъни мустақиллигини 30 йилига. Энди айна мана шу мустақиллик бўлганлиги учун ҳам улар шу ерда бемалол катта холасининг уйида юришгандек эришибди. Мана шунда. Демак, байрамни ҳали кузатишни давом этирамиз ва мана шунда пикникдаги, қолаверса байрамдаги зўр кайфиятни сизларга ман мана шу экран орқали беришга ҳаракат қиламан. Ушбу видеони кўришни давом этирамиз. Муҳим одамдар деб ҳисоблайман. Mana hozirda biz dunyoning moliyaviy poytaxti bo'lmish Wall Street ko'chasidamiz. Mashhur jahldor buqa shu yerda va har yili O'zbekistonning mustaqillik bayramida uning bayrog'i mana tepaga ko'tariladi. Marhamat. Ko'rib turgani menda milliy g'urur va quvonch tuyg'usini davlatlar bilan shu bayroq 2 hafta davomida shu yerda Wall Street ko'chasida turadi. Shuning uchun butun Amerikadagi vatandoshlarimiz Nyu-Yorkka yo'l yo'li chiqib qolsa, albatta shu yerga kelib, nafaqatgina mashhur Wall Street ko'chasini ko'rib, balkim ushbu bayrog'imizni ham ko'rishlar mumkin bo'ladi. Bizning insoniy qadriyatimizni, g'urur va sha'nimizni O'zbekiston xalq artisti Izro Malakov o'z qo'shiqlari bilan hozirda Mustaqillik kunida bizni xursand qilib kelmoqdilar. Qurbon bo'lam degan san'at asarini menimcha yaxshi bilsangiz kerak. Aynan shu inson orqali yoshligimizda ushbu demak qo'shiqni eshitgan edik. Hozirda esa O'zbekistonning 30 yillik mustaqilligida Nyu-Yorkda mana shunday demak ajoyib san'atkorning qo'shiqlarini maza qilib tinglamoqdamiz. Bayram davom etmoqda. Marhamat. O'zbekistonning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi doimiy vakili Baxtiyor aka Ibragimov. Assalomu alaykum, Baxtiyor aka. Baxtiyor aka, o'z vaqtida O'zbekiston endi Birlashgan Millatlar Tashkilotiga a'zo bo'lgan edi. Va mana shu tashkilotning shu yerda Nyu-Yorkdagi demak bosh demak shtab-kvartirasiga ushbu bayrog'imiz qo'yilgan paytda hammada O'zbekiston shunaqa bir milliy g'urur bo'lgan ediki, ayniqsa sizda, chunki siz shu sohada ishlaysiz. Hozir esa biz O'zbekistonning 30 yillik mustaqilligidamiz. Butun dunyoning eng mashhur bo'lgan Wall Street ko'chasida nimalarni his qilyapsiz, Baxtiyor aka? Otabek aka, avvalambor mustaqillikni 30 yilligi bayram bilan sizlarni barcha vatandoshlarimdan Amerikada istiqomat qiluvchi o'qiydigan vatandoshlarimni tabriklayman. Mustaqillik bu bizning eng katta boyligimizdir, ulug' ne'matimiz, kuch qudratimizdir. 30 yil oldin hech kim xayolga ham keltirmagan edi Wall Street ko'chasida O'zbekiston bayrog'i hirpilaydi degan. Bugun bu kunga yetib keldik, O'zbekiston bayrog'i Wall Street ko'chasida hirpilab turibdi. Bu esa Amerika ma'muriyati tomonidan O'zbekiston mustaqillikni tan olganligini ham simosidir. Fursatdan foydalanib barcha vatandoshlarimizni bu ulug' bayram bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Hammangizga, oilangizga tinch xotirjamlik, sihat salomatlik, fayz barakat, el yurtimizga tinchlik, osmonimizga doim musaffo bo'lishni tilab qolaman. Mustaqilligimiz muborak bo'lsin va abadiy bo'lsin. Tabriklayman. Katta rahmat, Baxtiyor aka Ibragimov, O'zbekistonning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi doimiy vakili. Salomat bo'ling. Mana biz
Zamon Time gazetasini bosh muharriri, professional jurnalist Rafael Спасибо огромное. Ваше поздравление, нашей родины. Amerika Qo'shma Shtatlarida o'zbeklarni to'ylarda o'z faoliyatini, o'zini ovozi hamda sozi bilan davom ettirayotgan ajoyib Thomas Umid Shamsga marhamat, navbatni beramiz. Которая определяет современного узбека, всех узбекистанцев, которые живут в мире. Я помню те дни, когда поднимали флаги на ООН. Я помню те первый раз, когда поднимался здесь флаг. И все эти, все это наполняет мое сердце большой гордостью, потому что я всегда говорю о том, что я самаркандец, что я узбекистанец. Они там сидели и говорят: «Скажите, вы кто? Вы узбек тоже?» Вы, «Конечно, я узбек». «Он француз, да. Он бельгиец, а я узбек». А мы будем дать вам спасибо. Здравствуйте, Узбекистан. Рафаэль Николаевич. Я сейчас из Узбекистана. Узбекистанна, Нью-Йорктеги консулы Қахраман Далимов. Қахраман аке, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Мана бүгін біз сіз білен мустақили байрамды. O'zbekistonning 30 yillik mustaqilligi. Albatta tarixiy nuqtai nazardan bu hali kam, lekin agarda bir farzand tug'ilgan bo'lsa va agarda 30 yoshga to'lgan bo'lsa, menimcha bu bir jiddiy yosh deb hisoblanadi va hozirda Amerikani shu aynan Nyu-Yorkida biz bayroqlarni ko'tarib ushbu mustaqillik bayramini nishonlayapmiz. Siz nimalarni his qilyapsiz? Inson vatan tuyg'usini vatandan uzoqda bo'lganda sezadi albatta. Bu narsani ta'riflashga til ojiz, ayniqsa milliy madhiyamiz yangragan paytda ko'zga yosh keldi, bir chekka o'tib qarab turdik. Odamlarda hammasida xuddi shunday tuyg'u. Hammani O'zbekistonni shonli sanasi 30 yillik bayram bilan tabriklayman. Bu bayram albatta biz uchun eng qutlug', eng ulug' bayram. Hammalarni muborakbod etaman shu narsa bilan. Shaxsan sizni ham. Rahmat. Ko'plab Qahramon akaga men nimaga juda ham minnatdorman, chunki har safar bularni radioga intervyuga taklif qilgan paytimda butun Amerikadagi har bir shtatdagi vatandoshlarimiz telefon qilib o'zlarini aynan konsullik va huquqiy muammolarini o'sha radio studiyani o'zida hal qilishadi, chunki kerakli hamisha javoblar bo'ladi. Shuning uchun barcha yordam bergan siz vatandoshlar nomidan sizga men minnatdorchiligimni bildirib qo'yishim kerak, bu omonat. Rahmat sizga. Rahmat. Albatta, men bo'sh vaqtlarimda O'zbekiston Nyu-Yorkdagi konsul lavozimida ishlayman. Oxirgi 4 yil davomida faqat bo'shman. Tushunarli. Biz esa suhbatlarimizni davom ettiramiz. Bu yerda amerikaliklardan ham intervyu bilan suhbatlar olyapmiz va bizni mustaqillik bayrami bilan tabriklashmoqchi. Hi, how are you? How you doing? I'm well, thank you very much. Great. So today is our Independence Day. You know very well as an American how Independence is the Independence is the most important thing at each country and for each nation. Yes. Yes, indeed. Could you please congratulate us? Yeah. Congratulations, Uzbekistan. For the Independence Day, again, that happened 30 years ago. That's a lot of work. Thank you. Congratulations. This is what we're celebrating here today, August 29th. Congratulations again. Thank you very Thank much. Thank you. Again. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sobirjon Mo'minov bilan suhbatlashamiz. Sobirjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist bo'lganligingiz uchun aynan mustaqillikni sizga bergan ijodiy nuqtai nazardan eng katta pluslaridan biri shu. Yana sizga mustaqillik nima berdi, Sobirjon aka? Mustaqillik bizga berilgan inomlari Alloh tomonidan mustaqillik sabab berilgan inomlari juda ham ko'p. Buni sanasak sanog'iga yetolmasligimiz mumkin. Mana masalan, erkin mashhadda turishimni o'zi ham mustaqillik sharofati. Bo'lmasam, agar mustaqillik bo'lmaganda men O'zbekistondan chiqa olmasdan bu yoqqa kela olmagan bo'lishim mumkin edi. Eng chiroyli anaqasi dunyoni xohlagan joyingizga agar o'zingiz tartibli, intizomli inson bo'lsangiz, dunyoning har qanday davlatiga borib, o'zingizni faoliyatingizni yurg'izib yoki ilm oladigan bo'lsangiz, o'qib kelishingiz mumkin. Bu o'zi katta ne'mat. Undan tashqari, masalan, mana har xil erkinliklar boshqa sohalarda, har bitta sohada 30 yil ichida, endi 30 yil bo'lgan bo'lsa, o'ziga xos rivojlanishlar bo'ldi.
va o'ziga xos masalan kamchiliklarimiz ham yo'q emas. Uni masalan haqiqatni aytmasa bo'lmaydi. Rivojlanish yo'lida ketilayotgan bir karvon albatta bir qanaqadir to'sqinlikka, bir qanaqadir kamchiliklarga, xatolarga yo'l qo'yishi mumkin. Bu albatta buni hisobga olmaymiz. Yutuqlar qanaqangi ko'p bo'lgan bo'lsa 30 yil ichida yaratgandan so'raymizki 50 yilliklarida, 60 yilliklarida hamma havas qiladigan, yanada go'zal, yanada jannat makon, yanada bir butun dunyoga o'zini har tomonlama ko'rsatadigan davlat bo'lishligini so'rab qolamiz. Bayram muborak bo'lsin, bayram bilan tabriklaymiz. Bu hali hammasi oldinda deydi-yu, hamma yaxshiliklar, yaxshi natijalar, yutuqlar oldinda. Endi Sobirjon aka yaxshi gap aytib o'tdingiz. Aynan mustaqillikni bizga, mana siz bilan xususan bizga bir plyuslardan biri, biz bemalol mana xohlagan davlatimizga va xususan mana Amerikaga kelib, xohlasak ijod qilamiz, xohlasak yashaymiz. Sovet ittifoqida agarda biz mustaqil bo'lmaganimizda ham shu narsani qilsak bo'lardi, lekin kim O'zbekistonga qayta olmasligi muammo shunda bo'lardi. Shuning uchun sizga katta rahmat. Xudo xolasa bunday mustaqillik bayramlarida yana ko'p marotaba ko'rishguncha yurtimiz bayrog'ini dunyo bo'ylab ko'tarishda har kim o'zini sohasida faqat oldinga. Sog' bo'linglar, bayram muborak bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin. Demak, mustaqillik bayramida biz vatandoshlarimiz bilan ko'rishib turibmiz. Xususan Zamira Salim, bu inson yaxshi taniysizlar, har safar Nyu-York qishlog'idagi to'ylarda kelin salomlarni o'tkazib, bizni milliy urf-odatlarimiz bizga eslatib qo'yadigan inson. Zamira opa, mustaqillik bayrami bilan bizni vatandoshlarimizni tabriklab qo'yishingiz mumkin. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli aziz Amerika Qo'shma Shtatlarida yashab istiqomat qilib kelayotgan vatandosh yurtdoshlarimiz, sizlarni va o'zbekistonliklarimiz, sizlarni mana mustaqillik bayramini 30 yillik bayramini katta bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim, yanaga shu kunlarga mana shunaqa chiroyli o'ynab kulib yetib boringlar, O'zbekistonimiz gullab yashnasin. Katta rahmat. Katta rahmat. Hozirgi navbatdagi demak vatandoshimiz yaxshi taniysizlar, Shahriyor Omonov. Hozircha shu.com ham kanallari bor, ham Facebookda eng katta O'zbek Amerika grupasi bor. Shahriyor, mening kasbdoshim. Marhamat, mustaqillik bilan bizni vatandoshlarimizni tabriklab qo'yishingiz mumkin. Assalomu alaykum barchaga. Bizni tomosha qilayotgan barcha vatandoshlarimizga, Otabek aka muxlislariga umuman bugungi kun bilan mustaqillik ayyomi bilan muborakbod etamiz. 30 yillik o'ziga xos yubiley. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Barchaga mustaqillik bayrami muborak bo'lsin. Rahmat. Short and sweet. Kortga yasna bo'ldi. Juda ham yaxshi. Hozirgi insonlarga bir alohida e'tibor qaratmoqchiman. Agar ruxsat bersanglar, bu yoqqa turib olaman. Demak, bu insonlarni yaxshi taniysizlar, chunki bular o'z vaqtida demak, Alisher Navoiyni ijodiy kechasi bo'lgan paytda amerikaliklar bilan birgalikda o'sha ijodiy kechani o'tkazishgan va amerikalik o'quvchilar Hazrati Alisher Navoiyning ruboiylarini yoddan o'zbek tilida va ingliz tilida aytib berishgan mana shu insonlarning tashabbusi bilan. Bu vatandoshimizni ismlari Mukarramxon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bemalol o'z tabrigingizni demak izhor etishingiz mumkin qizingiz bilan birgalikda, chunki sizlar ikkalinglar bizni o'sha adabiyotimizni bu yerda Amerikada amerikaliklarga demak o'rgatmoqdasizlar. Marhamat. Hurmatli vatandoshlar, bugun biz Nyu-York shahrida, Manhattanda O'zbekistonimiz 30 yilligiga bag'ishlangan tadbirda ishtirok etdik. Ishtirok etganimizdan benihoyat xursandmiz. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. I'm very happy to attend the 30th anniversary of Uzbekistan's Independence Day here in Wall Street by the Charging Bull. It's a great honor because it marks the 30th year that Uzbekistan is independent, which embarks and shows us how we have earned our freedom and how we are able to celebrate our culture and our traditions with one another, even though we're not specifically in Uzbekistan. And that's a powerful thing. Thank you so much. Thank you very much for those kind words about our independence. Good luck. Bu Real Madrid Barsa emas, bu bizni o'zbekistonliklar boshqa shtatlardan tashrif buyurishgan. Ko'proq o'sha Florida va Kaliforniyadan tashrif buyurishgan va demak mana shu hozirda futbol o'yini yaqinda tugaydi. Shundan keyin ularga mana sovrinlar tayyorlangan, shular demak beriladi. Mana ko'rib turibsizlar O'zbekistonning bayrog'i va Amerika Qo'shma Shtatlarining bayrog'i.
Har safar mana shu ikkita bayrog'ini yonma-yon ko'rsam, men juda ham xursand bo'laman. Chunki men Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan o'zbekistonlikman. Va Amerikani bilamizki, tarixdan aynan O'zbekiston endi mustaqillikka erishganda eng birinchi davlatlardan bo'lib, aynan mana shu AQSh bizni mustaqilligimizni tan olgan edi. Shuning uchun ham Nyu-Yorkning markazida buni oldin sizlarga ko'rsatganimdek, bizning bayrog'imiz har yili tepaga ko'tariladi va bir necha hafta davomida o'sha yerda, demak, Wall Street'da, demak, dunyoni moliyaviy poytaxtida markazida turadi. Hurmatli do'stlar, yana bir bor mustaqillik bayrami bilan tabriklayman. Hamisha mustaqil bo'laylik. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Xudo xolisa yana boshqa mana shunday eksklyuziv videolar orqali ko'rishganda, ko'rishguncha.